O'zimizni bolalar ekan. Barchalaringizga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Vazirimiz. Bugungi videoda nemislar ham, nemislarning o'zi ham, nemis zombilarining o'zi shuning bilan bizlar endi otishmaga ketadi. Paqa-paq ketishadi, mayli endi esa nemis topish kerak, nemis bilan jang qilish kerak. Nemismi? Yo, oddiy haykalmi yoki mayli. Nemis ko'rganday bo'lib ketdim. Ana nemis, ana ko'rdim, ana. Qo'y, nemis meni ko'ryaptimi? Yo'q, ko'rmayapti, borib ko'ramiz. Ha, ana, mana senga. Qurol o'qlat. Tüh bile, пошёл нахуй. Mana senga bile, ma senga bile, ma senga. O'l jallat. Mayli endi o'ldi. Mana bunga ammo hayron qoldim, men nemislar qo'yib ketganmikan dedim. Nemislar narsasi kerak emas menga. Shu ehtiyot bo'lish kerak-da nemislardan. O'zim ham hozirgina samolyotdan tushdim. Meni tashlab ketishdi. Hozircha nemislar yo'q. Nemislar yo'q, ammo qurolni o'qi ham ikkita qo'lda. Yana bitta qurolni o'qi bor. U sovuq, suv sovuq ekan-a. Mayli endi esa nemislarni qidirish kerak, hammasini o'ldirish kerak-da. Bu yerni tozalash kerak. Kelmaganimga ham 2-3 oy bo'lib ketdi. Ha. Hozircha nemislar yo'q. Ozgina aylanish kerak. Atrof muhitni ko'rish kerak, mayli. Что-то нереально, askarlar ko'rinmayapti, nemis askarlar. Zombilari ham bor deb eshitgandim-a. E'lon, yoki o'zimiznimi? Yo'q. Ana nemis, otib ko'ramiz. Ma senga nemis. Qurolni o'qib tugadi. Qurolni mana almashtiramiz. Ana bo'ldi, almashtirdinglar. Ana yoki haykalmikan? Haykaldir, balkim haykaldir. Borsakmikan? Yo'q, kerak emas, bormaymiz, mayli. Boshqa taraflarni ham ko'rish kerak. Arini urib yubordim, qochish kerak. Arni urib, tu bile, пошёл нахуй bile. Mayli endi qochish kerak. Kelyaptimi? Kelyapti ekan-a? Zombimi? Ha, zombi ekan, mayli endi esa bu yoqqa qochish kerak. Kelyapti. Baribir ham kelyapti. Voy bola, qochish kerak. Ha, qoch. Onasini emsin, qoch. Va, qochib oldik. Qochib oldik. Ha, bir endi atrof muhitni. Nima edi bu? Nima bu? Tuzoqmikan? Olsakmikan, olmasakmikan? Ha, mayli, olmaymiz-a. Ammo tagini buzamiz. Ha, mayli, yo'q, kerak emas. Ozgina isinib olay. Va, havoda sovuq. Ha, mayli, havo sovuq ekan. Endi tabiatni asrash kerak. Buni o'chirib qo'yamiz yana. Ana narsalar yonib ketmasin, daraxtlar. O'zimizda xanjarda o'chirib oldik. Atrof juda shubhali desam bu narsa chiqib qoladi. Tuzoqmikan deyman-da. Ha, tuzoq bo'lishi mumkin. Tuzoq ekanda. Bu daraxt nega bunaqa? Tagi nega bunaqa, mayli. E'tibor bermaymiz. Videoga like bosib, kanalimga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Zombimikan? Terroristmikan deb ketdim-a. Ha, mayli, buni ham buzib sakrab olamiz. Buni ham buzamiz chiqib olish uchun. Daraxtlarda yuraman-da, men maymunman-da, maymun. Maymun, gorillaman, gorilla. Mayli, endi esa bunga sakraymiz, parkur. Ana, tushib ketdi. Mayli, endi esa pastga ham tushish kerak. Ammo qo'rqyapman-da, mayli. Tushamiz, nima qilamiz endi? Shu yerdan tushsamikan deyman-da. Kelmayaptimi o'zi? Yo'q, tushmaymiz. Tushamiz. Bo'ldi, tushamiz, bo'ldi, tushdik. Ha, endi esa bu mana ekan, orqamizdan kelyapti ekan. Voy, крыса lar ikkitasi kelyapti-ya. Крыса. Qaranglar, ko'rdinglarmi zombi? Zombi terrorist ekan. Voy. Ana bittasi. Qurolni o'tamiz seni. Ma senga it yeyman, tepaga o'tdi. Ma bitta o'q, ikkita o'q, ikkita o'qdan ana ikkita o'q va uchta o'q. Uchta o'q bo'ldi, mayli. Endi boshqa tarafga ketish kerak. Ammo orqalarini ham kuzatish kerak. O'qlar ham tushdim. Boshqa taraflar ham kechqurun ham bo'lyaptimi? Ha, bo'lyapti. Yoki bo'lmayaptimikan? Mayli, komment yozib qoldiringlar. Endi esa biz boshqa tarafga ketamiz. Что-то нереально, zombilar, terroristlar, zombi terroristlar ko'rmayapti. Endi esa nima qilamiz biz? Endi esa ozgina daraxtlarning ustiga chiqib kuzatish kerak. Vo, bu tuynukni qaranglar, indirmaydi ekan, qo'rqib ketibman. Terrorist keldimikan deb, mayli. Wow. Alo, alo, 1 1 1. Sizni eshityapman. 1 1 1. Ha, kechirasiz. Men hozir zombilarni o'ldirdim, ozginasini. Terroristlar ham bor ekan. Ha, bo'ldi, eshitdik. Ha, ana bo'ldi, eshitdinglarmi? Mana endi esa biza bu yoqqa ketish kerak. Ratsiyada qo'limdagi. Ha, endi esa zombilar ko'rinmayapti. Yo'q. Qornim ham och emas-da, ammo nima qilamizda, ovqat berishibdi, 12 ta non va bitta pistolet va nima, ana qora yuzlik deyiladimi, nima edi, kommentda yozib qoldiringlar. Qo'y ekan bu, qo'rqib ketdim bundan ham. Kelmaganimga bu yoqlarni ko'rdimmikan, yo'q. Esimdan ham chiqib ketdi. Kelmaganimga-da 2 oy bo'lib ketdi. Ha, obunachilar, endi kechqurun tushishiga qarashamiz endi. Ha, kechqurun tushdi, qo'rqib ketdim. Va ozgina videoni qisqartirdim va mana terroristlar, mana o'tyapman, men senga terrorist. Ha, juda ko'p terrorist o'ldirdim kuni bo'yi. Shuning uchun videoni qisqartirdim ozgina joyi. Video yarim soatlik bo'lib ketdi. Mayli, terroristmi? Nima bu? Qo'lni ko'tar, terrorist. Ya nima qilyapsan bu yerda? Juda shubhali, borsammikan? Yo bormaymiz. Yo boramiz. Yo bormaymiz. Yo bo'ldi, boramiz. Yo bormaymiz. Yo bo'ldi. Menga похуй, boramiz. Qo'lni ko'tar. Yo. Oddiy haykal-ku. Meni aldashdi, крыса lar, meni aldashdi. Voy, buni qaranglar, meni voy toshdan qilingan. Voy, buni qaranglar. Menga qiliching kerak emas. O'g'ri tulki nima? Endi esa bularni qaranglar, крыса ligini. Mayli, pastlarda yo'qmikan o'zi zombilar? Zombi terroristlarda yo'qmi? Ana bittasi. Давайте borib ko'ramiz. Boramiz. Xalaqit berasan, nega xalaqit berasan? To'y bilan menga похуй. Mayli, adashib ketdim. Ha, bu yoqdan boramiz. Qo'lga pistolet olib borish kerak. Ha. Endi esa shuni yoniga borish kerak. Ha, borish kerak. Qani o'zi? Qani? Qani u? Ha, mana ekan, mana. Bo'ldi, ko'rdim. Shu yerlarda bor ekan. Endi esa daraxtdan uni pistoletni qoqamiz. Qaysi daraxtga chiqsam ekan? Mana shunga chiqsam ekan. Mana ekan, a? Men senga bilaman, onangnikini ko'rkazaman senga. Ko'rdinglarmi? Menda yuzlik, yuzlik, minglik kommentda yozib qoldiringlar deb aytdim sizga. Ha, aytdim. Daraxt parakka chiqib olish kerak. Nima bu? Nima qora narsa? Zaharmikan? Olib ko'ramizmi? Uzum-ku. Voy, nima edi bu? Zombi ekan, qo'rqib ketdim. Men senga. Men haliyam himoya kiyim kiyganman, bo'lmasa men zombi bo'lib qolardim. Sariq kiyim ko'rsataman sizlarga video oxirida. Sariq kiyim borda. O, Creeper, yaxshimisan, do'stim? Ha, endi nima qilamiz? Zombilar orqadan kelmayaptimi? Ovozi ham eshitilyapti. Ha, yo'q ekan. O'rimchi ekan. Qo'rqib ketibman. Uch boshli yoki zombimikan deb qo'rqdim, a. Pastni. Mana ekan, a. Qo'rqib ketibman. Qayerdan tushsam ekan? Qayerdan tushsam ekan? Qayerdan tushsam ekan? Mana shu yerda o'taman. Bu yoqqa, jallod, bu yoqqa, jallodcha. O'ldirdim. Endi mana shu teshikdan pastga tushamiz, a. Tushdi mana. Endi esa bu yoqqa yurish kerak. Zombilar kelmayaptimikan orqamdan? Mayli, kelmas, kelsa ovoz eshitilardi. Endi esa pastga tushib olish kerak. Pastda terrorist zombilar bormikan? Ana bittasini ko'rdim, aytganimdek bor ekan. Men senga qurol saliyam yo'q, bo'lmasa men peshonamdan o'tar edi. O'zimcha gapiryapman-da, ppp deb. Video mayli, endi esa Creeper kelyapti ekan, qo'rqib ketman. Nima etdi deb. Men senga Creeper 3 ta o'qdi. Nima bu? Qayerdan skelet deyapman, o'rgimchak ekan, bitta qo'rqib ketdi зажигалка dan. Bu yoqqa yoqaveraman sen. Zombini ovozi kelyaptimi? Yo'q, oyni chiroyligini. Chiroyli, qara, qop-qora oy desam ishonmay. Bu yoqqa, voy, meni sog'imda. Tuzog'imga tushmasan, tushmading a? Tushmadi bu. Yomon jallat, manga похуй. Ha, mana bu yoqdan ham kelyapti. Tezroq tepaga chiqib olish kerak. Chiqdik ham. Ma senga, ma senga. Ikki o'qda qoqaman seni. Ma senga. Uy qattiq otdi. O'tdi deyapman. Bu qurollisi bor ekan. Voy, qochish kerak, qochish kerak. Qurollisini otish kerak tezroq. Ma senga, ma senga. Onasini emsin, ko'rdinglarmi? Bular крыса dedimi? Bittasi bu yoqdan keladi, bittasi u yoqdan keladi. Yo'q, qo'rqib ketdim. Ha, avtomatda 41 ta o'q, bunda 3 ta o'q. Ha. Tejash kerak. Ertagacha tejash kerak. Rossiyaga aytsammikan-da? Yo'q, keyinroq aytaman. Creeper kelyapti. Seni yo'q yuboraman. Yakka jallatcha bo'ldi, yoqdim. Endi o'ladi. Shu yonib ketmasa bo'ldi, atrof muhit. Yo'q, qayerdan o'tdi? Yo'q, bilyo, bu yoqda ekan u, ha? Pistoletda qoqaman seni bu yoqqa. Yo'q, avtomatda qoqaman unda. Ma senga, ma senga, ma. Yo'qol, yo'qol. Yo'qol. Kelishni qaranglar bu крыса larni. O'tyapti mana bu, mana bu o'tyapti. Qochish kerak, qoch. Ha, o'ldirish kerak, tezroq nonni yeb olish kerak. Qornim juda och bo'lib ketdi, u darajada emasdan. Ha, kema faqat ma senga. Yo, bunda nima bor? Nima qurol bor ekan? Bitta, ikkita, uchta jon yeyapti-yu bu. Yo, qurollarni olsammikan? Yo, kerak emas. Amal olib kiraylik. Voy, buni qurollarini qaranglar. Qanaqa qurol bu? Voy, snaypermish. A menga kerak emas-ku bu. Ikkalasi ham kerak emas menga. Kerak emas. Bu nima? Mayli. Nima bo'lsa ham похуй. Mayli endi esa qarang, sariqga, mana sariq jon yozganni qolyapti. Зажигалка si bo'larkan, mayli. Зажигалка o'zimizda bor. Bular hayronmanda. Mana ekan, mana крыса. Bitta крыса, zombi крыса. Ha, seni o'ldirdim. Endi esa qayerga boramiz? Shu yoqqa boramiz. Juda havo sovuq, sovuq. Haroratni qaranglar, qancha ekan? Juda ko'p, ko'pdir-da. Mayli, zombilar yo'qmi o'zi yoki u creeper ekan, qo'rqib ketibman. Creeperni o'ldirdim. Qurolimda 11 ta o'q qoldi. Bunchalar kam o'q? Pistoletimda общем o'q tugadi. Yo'q, o'yini qaranglarchi. Voy, ikkitasi bor ekan bu yerda. Sigirdan himoya, aslaha, himoya. O'qim tugadi. Voy, jallod. Tugamadi, endi tugadi. Tugadi deb qo'rqib ketdim-a. Men bo'lmasa qilichda qoqaman endi sizlarni. Qilichda qoqaman, братишка lar. Mendan kuchlisi yo'q. Shuning uchun men agent 007 deb ism qo'yishmagan yoki Vaziruz deb. Ratsiya 11, meni o'qim tugadi. Shuning uchun yordam kerak. Chidash kerak, chidash deyasizmi? Xo'p, mayli, chidaymiz. Ertagacha chidab ko'ramiz, chidaymiz, chidaymiz. Xo'p, mayli, bo'ldi. Xo'p. 3 4 eshitdingizlarmi? Eshitgandir, obunachilar, to'g'rimi? Ha, ozgina suvni sovuqligini, juda sovuq ekan, juda sovuq, juda sovuq, sovuq. Ha, juda sovuq. Ha, suv sovuq ekan, mayli, ko'p aytmaymiz, video zerikarli bo'lib ketadi. Seni o'ldirib ko'raychi. Voy, bitta xanjar qilichimda shu daraja атака ketdimi? Qaranglar, ko'rdinglarmi? O'zi 4 атака emas, shuna 2 ta атака, bilmay shunaqa jon yeydi. Unda esa biza, ha, bitta o'zimizga ochiq joy kerak. O'zimizga bitta ochiq joy kerak. Endi esa biz зажигалка ozgina isinib olsam yaxshi bo'lar edi. Ha, ozgina isinib olsam va issiqqina, juda mazzada ozgina isinsam bo'ladi. Ha, video ham shu joyda yakunlaymiz. Nima sizlar bilan Vaziruz bo'ldi. Keyingi videolarimda ko'rishguncha xayr, obunachilar. Videomga like bosib, kanalimga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin, obunachilar. Xayr.